Nodirbek dedi bolalar. Bugungi videomizda biz Dream League Soccer 2026 o'yinida biz bitta open pack qilib ko'ramiz do'stlar. Agar klassik play tushib qolsa, obuna bo'lib qo'yasizlar do'stlar. Sizlarga ham tegib aytaman. Agar kimga tanga olmos xizmat kerak bo'lsa, Telegram kanalimda o'zib qo'ysin. Telegram kanalim profil ostida bo'ladi do'stlar. Qani biz ketdik bo'lmasa agentni ochishga do'stlar. Jallod, mana buni oldim do'stlar. Nima deyapti bu do'stlar, do'stlar, obuna bo'linglar do'stlar. Bolalar obuna bo'lib like bosib turinglar do'stlar, ko'ringlarmi? Niyatimga yetdim bolalar. Onasini emsin, shuncha agent ochdim, oxiri tushdi bolalar. O'ttiringlar. Orzu qildim va bunga erishdim deydi-ku. Do'stlar, videoni shu yerda yakunlaymiz do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammalarga rahmat do'stlar. Telegram kanaliga o'tish esinglardan chiqmasin. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lish ham esdan chiqmasin.